Ko'pincha biz Amerika haqida gapirganimizda ko'z o'ngimizga qandaydir sehrli diyor keladi. Xuddiki u yerda odamlar jannatda yashayotgandek go'yo. Ha, ba'zi bir aqliy salohiyatga ega odamlar shunday yashaydi. Ba'zilari esa hatto bir marta qorni to'ygani uchun xursand bo'ladi, lekin ular ham Amerika fuqarolari. Hammaga salom do'stlar, siz boshqa dunyo kanalidasiz. Bugun biz sizlar bilan Amerikaning hozirgi hayotini ko'rib chiqamiz. Videoda siz Amerikada eng yaxshi hayot kechirayotganlarni, shuningdek, u yerda ko'chalar aro sarson bo'lib, kun kechirayotganlarni ko'rasiz. Siz ekranga yaxshilab joylashib oling, biz boshladik. Hammaga ma'lumki, Amerikaga ketish shunchaki oson ish emas. Ko'plab odamlar u yerga borish uchun hatto borini berishga, yana ba'zilari esa noqonuniy yo'l bilan bo'lmasin, Meksika orqali qochqin sifatida ketishga ham tayyor. Chunki Amerikada siz $3000 dan $9000 gacha oylik olishingiz mumkin. Lekin siz bir narsani bilib olishingiz kerak. U yerda pul daraxtlarda o'smaydi. Ammo siz biror bir kasb egasi bo'lsangiz va haqiqatan ham u yerda ish topib ketishga tayyor bo'lsangiz, o'sha mashhur green karta orqali qonuniy ketishingiz mumkin. Agar green karta g'olibiga aylansangiz, bu sizga 10 yil Amerikada yashash, ishlash va o'qish imkonini beradi. Hammaga ma'lumki, green karta anketasini to'ldirish oktyabr oyidan boshlanadi va bu atiga 1 oy davom etadi. Agar siz ham green karta lotereya o'yinida qatnashmoqchi bo'lsangiz, hozir bu ayni vaqti. Bizning professional xodimlar sizga yordam beradi. Xizmat narxi esa boshqa dunyo kanali obunachilari uchun atiga 50 000 so'm. Biz bilan bog'lanish silkasi opisaniyada. Birinchi daqiqalarda ko'plab odamlar tasavvur qilgan Amerika bu haqiqiy. Bu yerda milliardlab dollarli startaplar, dunyoning eng nufuzli universitetlari va tibbiyot markazlari bor. Silicon Valleyda yaratilgan texnologiyalar butun dunyoni o'zgartirmoqda. Olimlar esa yangi dori-darmonlar ixtiro qilmoqda va oilalar uchun imkoniyatlar hanuz mavjud. Amerika imkoniyatlar mamlakati sifatida qoladi. Startaplar uchun investitsiyalar, yuqori malakali ish o'rinlari, dunyodagi eng kuchli ilmiy markazlar. Ular ko'plab insonlarni mana shu mamlakatga jalb qiladi. Lekin shu porloq devorning orqasida qanday haqiqat yashirin? Endi ikkinchi tomonga o'tamiz. Amerikaning qorong'u tomoni. Amerikada hammasi porloq emas. So'nggi yillarda uysizlik soni keskin oshdi. 2024-2025 yil hisobotlariga ko'ra, mamlakat bo'yicha uysizlar soni taxminan 700 000, 800 000 atrofida qayd etildi va bu ko'rsatkich oshib bormoqda. Bu uy-joy narxining o'sishi, ijaralarning qimmatlashuvi va pandemiya yordami tugashi bilan bog'liq. Bu insonlarning ko'pchiligi ruhiy sog'liq muammolari, tibbiy yordam yo'qolishi yoki ish yo'qligi natijasida paydo bo'lgan va ular albatta palatkali shaharlarni bu hududlarda oilalar, qariyalar va yoshlar ham yashaydi. Keyingisi esa giyohvandlik inqirozi. 2023-yilda dorilar sababli o'limlar 100 000 ga yaqin bo'ldi. Katta qismi opioidlar, xususan fentanil bilan bog'liq. Bu kichik yangilik emas. Fentanil bolalar va yoshlarni ham o'z ichiga olgan holda millionlab oilalarni buzmoqda. Bu insonlarning oldingi hayoti havas qilgudek bo'lgan, lekin ichkilik va giyohvandlikka qaramlik ularni shu ko'yga solgan. Shuningdek, so'nggi yillarda immigratsion to'lqinlar ham bu hududlarda qo'shimcha bosim yaratdi. Hukumatlar va jamoalar yangi kelganlarga yordam ko'rsatish va ularni uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha kurashmoqda. So'nggi tahlillarga ko'ra, yil sayin ko'proq odamlar migratsiya orqali mamlakatga kelmoqda. Bu esa ba'zi shaharlar infratuzilmasiga ta'sir qiladi. Muammolarni hal qilish oson emas. Uy-joyni arzonlashtirish, qaramlikni davolash, ruhiy salomatlik xizmatlarini kengaytirish va ish o'rinlarini yaratish barchasi katta siyosiy va moliyaviy sarmoya talab qiladi. Uy-joy siyosatidagi kamsitishlar, xususan Red Line deb ataluvchi amaliyotlar ko'plab qora tanli va kambag'al infratuzilmasi nochor hududlarga tiqib qo'ydi. Bularning barchasi birgalikda chuqur ildiz otgan, oddiy yechim bilan hal etib bo'lmaydigan muammolar zanjirini hosil qilgan. Statistikalar oddiy raqamlar bo'lib tuyuladi, lekin bu raqamlar ortida haqiqiy yuzlar, hayotlar va hikoyalar yashiringan. Masalan, 42 yoshli Samuel bilan tanishing. U so'nggi 5 yildan beri ko'chada yashaydi. U ilgari zavodda ishlagan, ammo ishidan ayrilib, davolanmagan ruhiy muammolari tufayli uyini va oilasini yo'qotgan. Yoki Roza, 2 farzandning onasi, hozirda boshpanada yashamoqda. Roza ishidan bo'shatilgach, bir muddat do'stlarinikida yashagan. Keyinchalik esa boshpanaga navbat kutishga majbur bo'lgan. Ularning hikoyalari shaxsiy muvaffaqiyatsizlik emas, balki yetarlicha yordam bera olmaydigan tizimning aksidir. Ular har kuni hayot uchun jamiyatning salbiy qarashlariga qarshi kurashishadi. Ko'plab uysiz insonlar iqtidorli, umidli va oddiy hayotga qaytishni istaydilar, ammo ularning yo'lida hali ham ko'plab to'siqlar mavjud.
2023-yilda Chikago uysizlikni tugatish rejasini ishga tushirdi. Bu rejada odamlarni ko'chadan olib, doimiy va qo'llab-quvvatlovchi turar joylarga joylashtirish maqsad qilingan. Reja avvalo uy-joy, Housing First yondashuviga asoslanadi. Ya'ni inson avvalo barqaror yashash joyiga ega bo'lmasa, salomatlik, ish yoki ta'lim muammolarini hal qila olmaydi. Bu siyosat boshqa ko'plab shaharlarda muvaffaqiyatli bo'lgan, ammo Chikagoda uning amalga oshirilishi sekin kechmoqda. Arzon uy-joylarning yetishmasligi ko'plab dasturlarni o'z maqsadiga yetkaza olmayapti. Substansiyalangan uy-joylar uchun navbatlar esa yillab davom etadi. Favqulodda boshpanalar mavjud, biroq ular tezda to'ladi va aksariyat hollarda faqat 1-2 kechalik joy taqdim etiladi. Ko'pchilik uchun bu og'ir jarohatga yopishtirilgan yelim bintidek muammoni to'liq hal qilmaydi. Shtat darajasida esa Illinois uy-joy rivojlantirish agentligi tomonidan mablag' ajratiladi, ammo bu pul boshqa shaharlarga ham bo'linadi. Byurokratik raqobatlar esa yordamning teng taqsimlanishiga to'sqinlik qiladi. Moliyaviy maslahatlardan tashqari yana bir katta muammo mavjud. Tashkilotlar o'rtasida muvofiqlik yetishmaydi. Ruhiy salomatlik xizmatlari, huquqiy yordam, kasbga tayyorlash va oilaviy barqarorlik dasturlari ko'pincha bir-biridan alohida ishlaydi. Ularning orasida amaliy aloqa yo'q. Eng achinarlisi, siyosatlar ko'pincha insonni tushunmaydi. Juda ko'p shakllar, juda ko'p tushunish, juda ko'p talablar, lekin juda kam mas'uliyat. Ko'mak izlagan ko'plab insonlar oxir-oqibat chalkash va haddan tashqari murakkab tizim ichida yo'qolib ketadi. Bir ijtimoiy ishchi shunday degan edi: biz shunday bir tizim qurib qo'ydikki, uni eng ko'proq zarur bo'lgan odamlar uchun foydalanish juda mushkul. Ammo bu umid yo'q degani emas. Ba'zi kichik, lekin ta'sirli mahalliy dasturlar shuni ko'rsatadiki, agar siyosatlar insoniylik bilan tuzilsa va chinakam yordam ko'rsatilsa, o'zgarish sodir bo'ladi. Endi asosiy vazifa bu tarqoq sa'y-harakatlarni yagona harakatga aylantirishdir. Chunki agar Chikago bu uysizlik muammosini hal qilish jiddiy yondashayotgan bo'lsa, bu faqat pul bilan emas, balki siyosiy jasorat, jabrlanganlarni tinglashga tayyorgarlik va insoniy ehtiyojlarni raqamlardan ustun qo'yish orqali amalga oshadi. Har yili Chikagoda o'ta sovuq ob-havo tufayli insonlar hayotdan ko'z yumadi, lekin ular haqida gazetalarda yozilmaydi. Ularning ismlari unutiladi, lekin ular yashadi va o'ldi, chunki dunyo ularga boshpana bera olmadi. Bir uysiz inson shunday degan edi: qish fasli men bu dunyoga tegishli emasligimni eslatadi. Odamlar uylariga kirib, eshiklarini yopishadi. Men esa tashqarida qolaman, hech kelmaydigan tongni kutib. Ha, bir tarafdan Amerika sehrli diyor deyishingiz mumkin, lekin aqliy salohiyat va tafakkurga ega bo'lmasangiz, sehrli diyor ham yordam bera olmaydi.